Davom etamiz. Yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilmaslikning oqibati haqida ko'p bora gapiryapmiz. Biroq yurtimiz bo'ylab sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari bunday ayanchli voqealardan ko'pchilik qoidabuzar haydovchilar xulosa qilmaganini ko'rsatmoqda. Shuni alohida ta'kidlash joiz, yo'llarda ro'y berayotgan ayanchli yo'l transport hodisalarining aksariyatiga belgilangan qoidalarni bepisandlik bilan buzayotgan, yer osti yo'llaridan o'tishni o'ziga ep ko'rmaydigan piyodalar ham sababchi bo'lmoqda. Shu bois piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish bugun har kim qachongidan ham dolzarb ahamiyat kasb etyapti. Mazmuni muhbirimiz Ixtiyor Siddiqov davom ettiradi. Poytaxtimizda kun sayin piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari afsuski ko'payib bormoqda. Eng achinarlisi shuki, bu to'qnashuvlar oqibatida ayrim fuqarolarimiz olgan tan jarohati orqali halok bo'lishmoqda. Ba'zilar esa yo'l harakati qoidalarini pisand qilmaganligi oqibatida bir umrga nogiron bo'lib qolmoqda. Yo'l transport hodisasi natijasida tan jarohati olib bemorlar keladi. Ko'chada tirbandliklar bor. Kimdir shoshadi, kimdir piyodalar yo'lidan o'tmaydi. Mana ko'p holatlarda bizda tos suyaklarini bo'g'imlaridan chiqib ketishi, tos suyaklarini sinib ketishi, ko'krak qafasini shu rulga urilib ko'plab qovurg'alarini ikki tomonlama sinib ketishlari bo'ladi og'ir holatlarda. Shu bemorlarimiz uzoq muddat shifoxonada yotishadi va ko'plab xirurgik amaliyotlar bajariladi. Holbuki bu narsalarni oldini olib qolish mumkin. Fuqarolar bilan suhbatimiz davomida ularning qoida buzish sababini o'rgandik. Aksariyat kishilar belgilangan yo'ldan yurish ko'p vaqt talab etishini ta'kidlashdi. Nimaga yer osti yo'lda o'tmayapsiz, keni? Hozir mashinani tushdim, bu yoqqa o'tdim. Mashina o'tdim, bu yoqqa. Qatta bu yerdan bu yoqqa o'tyapsiz-ku? Ha. Mumkin emas, chalkir keni. Ko'p ketib odamsiz. Yosh sizning farzandlaringiz, bizlarning farzandlar, shu kichkina bolachalar sizni ko'rsa, nima deb o'ylashadi? Boshqa naqa qilmay, xo'p? Mana safar kechirdingiz. Turinda o'ting, mana siyob qolmaydi. Ha, qo'chingiz kerak, savoling. Men yordam beraman, kerak. Qo'ldan shoyling. Voy, asal qiz, bu sizning qizingizmi? Arzimagan soniyadan yutaman deganlar kutilmagan baxtsiz hodisalarga yo'liqishi mumkin. Ayrim sabrsiz kishilar shoshmasang tez yetasan, shoshgandan o'zib ketasan degan maqolni doim yodida tutishini istardik. Bu insonlar yo'lning duch kelgan joydan kesib o'tib, nafaqat o'zining hayotini xavfga solmoqda, balki avtomashinalar tirbandligini yuzaga keltirib, haydovchilarning ham harakatlanishiga xalaqit qilmoqda. Yer osti yo'ldan o'tish kerak, maxsus joydan. Qatnov qismiga juda katta xalaqit qilishadi. Shu sababdan zatorlar ham, tirbandlik ham shulardan kelib chiqadi. Tunnelni podzemka bo'lsa, odamlar betdan o'tyapti. Peshoxot bor joyda mayli biz to'xtaymiz, lekin betda dvijenida kelib burilishda ko'pchilik to'xtamaydi birinchidan. Ikkinchidan fuqarolar bizga xalaqit qilib, daji biz bilan urushib ketyapti. Biz o'tamiz ko'chalardan. Har xil ko'chalardan o'tganimizda mana mana shunaqa imni peshoxot yo'q joyda odamlar bilan urushib ketgan vaqtimiz bo'ldi. Chunki qachongacha shofir aybdor bo'ladi? Peshoxot yo'q joydan peshoxot o'tayotganda tegib ketsangiz boshqa shunga ham bir chora ko'rishinglarni biz ham so'raymiz.